Vivo S 15 OLED notebook haqida gaplashamiz. Asus VivoBook S 15 OLED notebooki bitta qo'lda ochish testidan o'ta olmasa ham, lekin antiqa display, chiroyli klaviatura, albatta barmoq izi skaneri o'chirib yoqish tugmasiga joylashtirilgani va shunga o'xshagan yengil korpus, ustki qismi metal antibakterial qoplamaga ega. Mana shunaqangi jihatlari bilan albatta kimligadir ushbu noutbuk yoqishi mumkin yoki kimdir o'qish uchun noutbuk tanlayotgan bo'lsa, albatta 200-300 dollarlik noutbuklar hozirda aytib qo'yaman, yarim yilga bormasdan siz xohlagan natijani bera olmaydi. Oladigan bo'lsangiz, ozgina pul yig'ib, yaxshi, kuchli, baquvvat, iloji bo'lsa, ingichka, yupqa, kattaroq 15 düğümlü bo'lsa, undan ham yaxshi, sababi ishlash uchun 15 düğümlü noutbuklarda juda ham yaxshi. Bu yoqda 13 düğümlü noutbukimiz ham bor. Albatta ushbu noutbuk hozircha navbatini kutadi. Birinchi o'rinda Asus VivoBook S15 OLED haqida gaplashamiz. Noutbuk komplektatsiyasini hozir bitta unboxing ko'rib chiqamiz. VivoBook S15 OLED komplektatsiyasida 90 vatlik quvvatlash moslamasiga ega. Noutbook haqiqatdan ham shaxsan o'zim uchun ham aynan ish uchun bo'lganda mana shunaqangi noutbook olardim. Tashqi dizayn haqida qisqacha gapiradigan bo'lsam, orqa tomonini chiroyli qilib VivoBook va mana bu oranjiy chizuvchani ko'rasizlarmi? Oranjiy chizuvcha faqatgina bitta orqa tomonda emas, bu aynan oyoqchalari, rezinka oyoqchalarini mana shunaqa ko'rinishda qilingan, yana bitta strelka ko'rinishidagi seri rezinkali oyoqchasi ham bor. Mo'yani juda ham chiroyli. Bu oranjiy oyoqchadan tashqari escape tugmasida ham xuddi shunaqangi oranjiy, demak, dizaynerski yechim qilingan. Bunaqangi dizayn noutbuklarga yangi bir ko'rinishi va albatta qaytarilmas bir holatni taqdim etadi. Noutbukimiz ustki qismi metaldan, ustida alohida ajralib chiqqan Asus VivoBook deb yozilgan yozuv bor. Aynan noutbukka mana shu yozuvdan qaysi seriyaga tegishliligini ko'rsak bo'ladi. Chap tomonda USB-A va issiqlikni chiqaradigan teshiklari, o'ng tomonda esa quvvatlash razyomi, HDMI, USB-A va Type-C Thunderbolt, ya'ni bir vaqtda o'zida quvvat berishi ham, quvvat olishi ham, uch holatida ham quvvat berish imkonini beradigan va albatta mikrofonni ishlatish imkonini beradigan, naushniklarni ishlatish imkonini beradigan razyomiga ham ega. Ochadigan bo'lsak, klaviaturasi juda ham qulay, aynan ko'p yozish uchun qulay bo'ladi. Ovozini eshitsanglar bo'ladi. Bunaqa yoqimsiz ovoz emas, sababi aynan tugmalarini o'zi ham ichkariga qayrilgan qilib ishlangan, qo'lga yaxshi tushadi. Qorong'ida ham 3 xil podsvetka, ya'ni 3 xil yorug'likda ko'rsak bo'ladi. Klaviaturasi yana 3 ta jihati ajralib turadi. Escape oranjiy rangdagi tugmasi, o'ng tarafdagi o'chirib yoqish tugmasi aynan blokdan chiqarish, ya'ni barmoq izi skaneri imkonini ham beradi va Enter tugmasida ham ko'rib turibsizlar, ehtiyot bo'lgiga o'xshagan bir belgi bilan chiqasi qo'yishgan. Yuqorida aytib o'tganimdek, noutbuk usti maxsus qoplama bilan jihozlangan. Bu antibakterial qoplamani Asus kompaniyasi Asus Antimicrobial Guard deb nomlaydi. Ya'ni 24 soat ichida 99% dan ziyod bakteriyalarni o'ldirish imkonini beradi va ushbu qoplama 3 yilgacha o'z mana shu xususiyatini saqlab qolish imkoniga ega. Display 15 va 16 düğüm OLED 2.8K o'lchamda, yangilanish tezligi 120 Hz va ushbu OLED displeyi kompaniya Asus Lumina OLED deb nomlaydi. Ranglarni maksimal aniqlikda 100% gacha DCI-P3 ta'minlab berish imkoniga beradi, ya'ni barcha ranglarni 100% o'z holaticha sizga ta'minlab berish mumkin. Bu ko'proq aynan ranglarni ishlaydigan, bu xoh foto bo'lsa, balki video montajda ham aynan ranglarni ishlaydigan odamlar uchun qo'l keladigan displey. Display katta ligi ham 15-16. Hozirgi paytda yaxshi hajmga ega bo'lgan displeylardan biri.
ko'pchilik biladi, AMOLED OLED displeylar o'zidan ko'k nurni, ya'ni ko'zimizga zararli, aynan uyqumizni qochiradigan va ushbu noutbukda ishlab turib, yotishdan ishlaydigan bo'lsak, uxlashimiz ancha qiyin bo'lishi mumkin bo'lgan nurlarni taratadi va ushbu nurlarni pasaytiradigan, ya'ni 70% gacha pasaytirish texnologiyasi ham qo'llanilgan. Bu Tuvrihan Low Blue Light sertifikatsiyasi bilan ham tasdiqlangan. Bundan tashqari ushbu OLED display VESA Display HDR 500 ni qo'llab-quvvatlaydi, ya'ni ranglarni uyg'unligi va shu bilan birgalikda qora rang qoraligicha ko'rinadi. Intel Evo platformasida ishlaydigan ushbu noutbukimiz 9 soatgacha ishlash imkoniga ega. Intel Core i7 13700H 13-chi avlod protsessoridan jihozlangan, 6 yuqori va 8 tejamkor yadrlariga ega. Albatta bu nagruzkani bir maromda berishi va albatta noutbukimiz tejamkorligini shu bilan birgalikda o'z kuchini yo'qotmagan holda tejamkorlik bilan ishlashi ta'minlab beradi. O'ng tarafida ko'rishimiz mumkin Asus VivoBook S 14 yoki 15, bizda 15 dyumli versiyasi Dolby Atmos. Bundan tashqari Soundbay Harman Kardon tomonidan, ya'ni sifati, demak, dinamiklarning sifatiga hech qanaqangi muammo bo'lish kerak emas. Hozir bitta eshitib ko'ramiz. Tovush sifati, tiniqliklari yaxshi, lekin tovush balandligi aynan noutbukimiz yerda turganda ozgina pastroq, ko'targanimizda esa balandligini menimcha sizlar ham sezdinglar. Noutbukda o'yinlarni o'ynasa bo'ladimi? Albatta o'yinlarni o'ynasa bo'ladi. Maroq bilan o'ynash uchun bu yerda video kartasi Intel Iris Xe bilan jihozlangan. Albatta yuqori sozlamalarda og'ir o'yinlarni emas, balki o'zingiz yaxshi ko'rgan har doimgidek o'zi 3-4 ta o'zi o'yinlar bo'ladi. O'sha o'yinlarni mazza qilib o'ynasa bo'ladigan. Uzoq o'yin o'ynasa, albatta noutbuklar qiziydi. Ushbu noutbukda yaxshigina sovutish tizimi yo'lga qo'yilgan. Ushbu tizimni Asus iCool deb nomlashgan. Albatta 45 vatli termopaketga ega. Bu esa og'ir o'yinlar va og'ir ilovalarni ishlatish jarayonida sovutish uchun qo'l keladi. Bizning qo'limizda bu 16 GB'li versiyasi, xotira turi LPDDR5 va ichki xotirasi SSD PCIe 1 TB'gacha bo'ladi. Ushbu noutbukda veb kamerasini yopib qo'yish imkoniga ega, shu sababli bu ko'proq face unlock emas, balki aynan barmoq izi skanerlaridan orqali blokdan chiqarish ko'proq yo'lga qo'yilgan. Noutbuk narxi necha bo'ldi degan savol tug'iladi. Narxi o'rtacha 12 million so'mdan boshlanadi. Voy bu 12 million so'm deyishingiz mumkin, lekin siz 12 million so'mga yengil, qulay bo'lgan va klaviaturalari to'laqonli, podsvetkaga yana LED chiroqlarga ega bo'lgan, tovush sifatli tovushi, antiqa tiniq displeyi va uzoq vaqtgacha ishlatish imkonini beradigan akkumulyatorga ega bo'lgan noutbuk olishingiz mumkin. Agarda siz har kuni noutbuk bilan ishlaydigan bo'lsangiz yoki kompyuter ishlatadigan bo'lsangiz, albatta shunaqangi qimmatroq bo'lsa ham, lekin yaxshi konfiguratsiyaga ega bo'lgan, displeylari tiniq bo'lgan noutbuk mazza qilib ishlatsangiz, o'zbek xalq maqoli ish quroling soz bo'lsa, mashaqqati oz bo'lur. Shu sababli mashaqqatingiz oz bo'lishi uchun ish quroling soz bo'lgan bir ish qurolni olsanglar tavsiya qilib qolamiz. Albatta bizning tavsiyalarimiz sizlarga yoqsa olinglar, yoqmasa olmanglar. Albatta bizga tomonidan qilinadigan narsa maksimal demak noutbuk haqida yoki boshqa gadjetlar haqida sizga to'liqroq ma'lumot berish, uni olish, olmaslik va bizdagi qaysidir fikrlar sizga yoqish yoqmasligi bu sizlar tomonidan beriladigan baho, sizlar tomonidan chiqariladigan fikr. Albatta bu fikringizni komment yozib qoldirsangiz bo'ladi. Nima deb o'ylaysizlar, ushbu noutbuk 12 millionga arziydimi yoki yo'qmi? Agarda videomiz yoqqan bo'lsa, like yoki dislike baho bersangiz xursand bo'lamiz. Bitta narsani iltimos qilib qolaman, agar shu joygacha ko'rganlar bo'lsa,
Kanalimizga yana bir marta obunadan yechib, yana bir marta obuna bo'lib qo'yishdan so'raymiz. Sababi uzoq vaqt video chiqazmaganligimiz uchun ozgina aktivlik pasaygan. Albatta, komment yozish ko'pchiligiga qiyin bo'lishi mumkin. Like bosishga qo'li bormasdan qaltirab qolishi mumkin, lekin obunadan yechib yana bir marta obuna bo'lib qo'ysangiz xursand bo'lamiz. Keyingi videolarda ko'rishguncha assalomu alaykum.